Assalomu alaykum, obunachilar. Nexia'lar qatoriga o'tdik. 1.6 Donus motor bular. Donus motor. 2006 dedingizmi? 2014 yili. Salon qismlari. Qancha yurgan? 450 ming yurgan. To'rtta balonimiz zo'r. Metanlar, metani bor. Xo'p, mashina yaxshi holatda, запаска larigacha bor. Домкрат largacha o'zida turibdi. Mashinani ko'rinishi. Suyaklari qanaqa ekan? Suyagi. Aka. Suyagi butun. Краска si? Краска si ikkita oldi крыло, teshikni yarmida. Ikkita oldi крыло da, teshikni yarmida краска si bor. Puli-chi? Puli 4,5 mingdan tushib beramiz. 4,5 mingdan tushib beriladi. Dehqonchilik, tirikchilik? O'zimizniki, dehqonchilik. Dehqonchilik. Xo'p, obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Bankka ham kelishadigan joylari bor. Ген qilib beriladimi, qilib berilmaydi? Motorda muammosi bormi, yo'qmi? Motorda muammosi bor, расход i yo'q deyishyaptilar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer? 93 262. 93lik 262. 06 19. 06 19. Mashina qayerdiki? Yozyovon. Yozyovonniki. Aka, bozoringizni bersin. Narx bo'ldimi, bo'lmadimi? Birontasi savdo qildimi? Endi. Xo'p. Obunachilar, yana bitta Nexia'miz 1.6 motor. Xo'p. Motorlar qanaqa ekanki? Motorni muammosi yo'q. Yog' yeydimi, yemaydimi? Yog' yemaydi deyishyapti. To'rtta balonimiz o'rtacha holatda. Mashinani ichki salonlari o'rtacha holatda. Mashinani orqa ko'rinishi. Suyagi butunmikan, aka? Краска lari? Bitta bitta bor. Ozgina joylarda краска lari bor. Suyagi butun deyishyapti. Yurishlari? Zo'r, aka. Yurishi zo'r. Dokumenti? Bepulga oladi. Dokumentida muammo yo'q. Ген qilib beriladimi? Beradi. Ген qilib beriladi. Puli-chi? Pul 3000dan tushib beramiz. Puli 3000dan tushib beriladi. Bozor bo'ldimi, bo'lmadimi, aka? Bu endi. Bozor hali bo'lgani yo'q. 3000dan tushib beriladi. Telefon nomer? 90lik. 90lik. 390. 390. 29 77. 29 77. Aka, bozoringizni bersin. Obunachilar, yana bitta Nexia'miz. Xo'p, 98 yili. Salon qismlari. Salon qismlari. Orqalari qanaqa ekan, aka? Metan qo'yilgan, a? Metan 100 talik qo'yilgan. Bitta oching, aka, shuni. Bosib oling. Bizning секрет i bor ekanda duolar bilan. Xo'p, запаска lari bor. Mashinani chirigan joyi orqalarida yo'q. Mashina ko'rinishi yaxshi. Et betida endi yo'q, tagida ham chirigan joyi ko'rinmadi. Puli qanaqa ekan? Puli, aka, 2600dan tushib beramiz, aka. Puli 2600 dan tushib beriladi. Yil necha dedingiz? 98. Yili 98. Краска si ham tomonda boramiz, aka. Motor? Motori umuman yo'q, расход qilmaydi, aka. Son stramblyor, arqa oldi pechada, aka. Muammosi yo'q. Yo'q. Ko'rsatib olaveradi xohlagan ustasiga. Dokumentida? Biton, aka, dokumenti. Dokumenti zo'r. Ген qilib beriladimi? Beriladi, aka. Ген qilib beriladi. Puli necha pul dedingiz? 2600dan. 2600 dan tushib beriladi. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi bugun? Endi chiqdik, aka. Endi chiqildi. Dehqonchilik, tirikchilikmi? Tirikchilik bizda, aka. Obunachilar, oz moz o'ziga qolsa bo'ldi, sotadi. Baribir hech qachon Tushib beramiz, shu aka. o'tib Kelishamiz, bermaydi. aka. Kelishadigan joyi bor. Telefon nomer? 91. 91lik. 044. 044. 23 25. 23 25. Mashina qayerdiki? Rishton. Rishtonniki. Bozoringizni bersin. Obunachilar, yana bitta Nexia'miz. 2010 yili, gidravliki, 1.6 motor. Motor yog' yeydimi, yemaydimi? Motor yog' yemaydi, расход i yo'q deyishyaptilar. Yurgani qanaqa ekan? Xo'p, obunachilar, mashinani orqa ko'rinishi. To'rtta baloni o'rtacha holatda. Qancha ekan? 389 ming yurgan. Yurgani. Puli-chi? Puli 3000 tushib beramiz, aka. Pulini 3000 tushib beraman deyishyaptilar. Bozor ko'rdimi, ko'rmadimi? Endi chiqildi. Ген qilib beriladimi? Ген qilib beriladi. Suyagi butun. Suyagi butun. Pulini nechi pul dedingiz? 3000 tushib beramiz. 3000 tushib beraman deyishyaptilar. Ген qilib beriladi, dokumentida muammosi yo'q. Telefon nomer? 94lik. 94lik. 117. 117. 27 07. 27 07. Bozoringizni bersin. Xo'p, yana bitta Nexia'miz. Xo'p, motor qanaqa? 1.6 motor aka, konditsioner, люкс konditsioner. Salon qismlari. Yurgani qancha ekan aka? Yurgani 400 ming. To'rtta balonimiz yangi. Suyagi. Butun aka, краска bitta oldi крыло yarmida, keyin bitta молдинг ni pastida eshigi. Xo'p, oldi крыло da yarmida bor, keyin orqa tomonida. Orqa eshigi молдинг ni pastida. Orqa eshigi молдинг pastida bor. Motorlar qanaqa ekan? Motorga bevazolat. Motorda muammo yo'q. Umuman расход i yo'q. Dokumentichi? Dokument ген bo'laveradi o'zini nomida. Dokumenti ген qilib beriladi, o'zini nomida ham. Xo'p, puli? 48 o'tib beradi. 48 dan o'tib beriladi. Xo'p, obunachilar, ko'ringlar, mashina ideal holatda turibdi. 4800 dan o'tib beraman deyishyaptilar, ген qilib beriladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer? 70lik. 70lik. 019. 019. 67 57. 67 57.